Assalomu alaykum muhtaram ko'rib. Xudo xohlasa, ertaga 1 noyabr sanasiga ko'ra ana shu bukamiz ertaga To'rtko'l dehqon bozor yarmarkasidan, xudo xohlasa, do'stlar, sizlar uchun so'yiladi, xudo xohlasa, do'stlar. Ertaga kutib olinglar. Muzaffar qassobdan buka ertaga, do'stlar, sizlar uchun. Sal kecha qoldik обзор da, to'g'risi. Kichkintoyimiz ham keldi, do'stlar. Kanalda yangi bo'lsanglar, obuna qo'yishni unutmanglar. Kelasizlar. Buka go'shti ertaga 95 ming so'mdan To'rtko'l dehqon bozor yarmarkasidan, do'stlar, yana o'ynab kulib turibdi yana, hech nima emas. Bunday kasal pasal deb negativ fikr bildirmanglar, do'stlar, o'ynab kulib turibdi. Ertaga hozir bukamiz so'ladi, do'stlar, yana реальный fakt bilan natib ko'rsatamiz, do'stlar, xudo xohlasa, obunachilar, sizlar uchun. Xudo xohlasa, ko'proq bo'ldi, efir etmadik, efir qo'yib turibmiz mollarni, yana shunday обзор etib qo'ymadik, do'stlar. Xudo xohlasa, поддержка ni ayamanglar, men sizlar uchun поддержка ni ayaman, do'stlar. Xudo xohlasa, sifatli go'sht ertaga Muzaffar qassobda bo'ladi, do'stlar. Kichkintoyimiz ketdi, do'stlar, kelasizlar ertaga ana shu buka. Do'stlar, kommentariyaga necha kilo keladi, bir fikrlaringizni bildirsanglar, do'stlar. Kilosini nasanglar, живой вес i 380 kilo kelib turibdi, do'stlar. Endi kilosini o'zlaring chiqaramanglar yana. Oqshom 4-kun yillik bozordan olib keldik bukamizni. Ertaga so'yamiz, do'stlar, sizlar uchun faqat. Layk подписчик bo'linglar, hozir bunday xonajinlarimizni ham, bukalarimizni ham ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. To'y xizmatlari nima bo'lsa, ertaga kelaverasizlar. Go'shtimiz 95 ming so'mdan buka go'shti, xudo xohlasa, 95 ming so'mdan. Telefon nomer qoldirib o'tsak, 93lik 204 45 00. Xudo xohlasa, bog'lanaverasizlar. Hozir videomizni yarim soatda yuklaymiz. To'y bazmlar bo'lsa, ertaga telefon etib kelaverasizlar, do'stlar. Sizlar uchun. Yana bedaba bukamiz, do'stlar, yana. Yana. Yana bu yerda xonajinlarimiz bor, do'stlar, sizlar uchun hammasi. Kanalda yangi bo'lsanglar, obuna qo'yishni unutmanglar, do'stlar. Xudo xohlasa, ertaga shu bukamiz реальный so'yib o'tamiz. Agar qiziqqanlar bo'lsa, odam bilan kelsinlar, kallasini ko'radi, do'stlar. Yine sifatli bukayna. Bir like bilan подписчик olinglar. Xudo ertaga kutib olinglar. Muzaffar qassobdan buka go'shti xudo реальный. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Likelamanglar, подписчик olinglar, do'stlar. Ana sifat. Sifatga pul to'laysizlar. Bo'lgani, do'stlar, kelasizlardan 95 ming so'mdan sifatga pul to'laysizlar.